Egajon, нормально yashasang yasha, tushundingmi? Hay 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 hay. Voy. Voy. Namuncha Assalomu ochishingda qiyin. alaykum. Va alaykum assalom. Keling. O'zlari-ku. Ha, o'zlari. Как раз o'zingiz kerak edingiz-da. Ha, mana mana. Xudo xola qanday? Yo'q, xudo xohlasa. Ichkariga kirsam bo'ladimi? A, kiring. Kelarga kelibsiz. Voy, Kelib qolibsiz deymi? keldim. Qizim necha kun bo'ldi arazlab borganiga. Mundoq Bilmadik. Ketidan boray demaysizlar. Nimaga boramiz biz? O'zi ketgan, o'zi keladi. Kim haydabdi? Menga qarang. Ukangizni hayotiga aralashaverib, charchab ketmadingizmi? O, menga qara qiyshilmang. O'zingni hayotingni ko'tingga tiqqaning yetmaganda, endi ukangni ham hayotini ko'tingga tiqmoqchimisan? Nima qildim men? Namuncha hamma narsasiga aralashasan, a? Onang bilan qo'shilib, yer qilib tashladilaring-ku mani qizimni. Man opaman, aralashaman. Onamni ku вообще gapirmang. Onam qaynonalar. Menga qara. Qaytib kelsan, qaytib kelsan. Ko'tingni qisib yashasang yasha. Bo'lmasa, boshqa uy olib chiqib ketgin, tushundingmi? Bunaqada buzilib To'g'ri. ketadi ukangni hayoti. Buzilsa Nima? buzilaversin. Ko'ra olmaysanmi? Yo keliningni nima kundosh qilmaganmisan o'zingga? Nimalar deyapsiz? Mo. Sal og'zingizga qarab gapiring, xudo xola. O, menga qara, Megajon. Нормально yashasang yasha, tushundingmi? Man borman, onasimanman. Oling Man qo'lingizni. защита qilaman, tushundingmi? O chatanog'inggacha kerakli narsani tiqib olaman, tushundingmi? Agar shu narsa kerak bo'layotgan bo'lsa. Bo'ldi, bo'ldi, o'zingizni Basharingga san. Qoch! Voy.